Demek YouTube girdi boşladık. YouTube girdi boşladık. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Marohmonov Rustam. Juda ham ko'pchilik kutdinglar. Qachon YouTube giv bo'ladi? YouTube da qachon yana shunaqangi mashinalar prizlar yutib olamiz deyishdi. Demak do'stlar, YouTube givimizni ozgina boshqacharoq qildik. Endi 2 kishi, 3 kishi nasi yutib olmayapti. Birdaniga yoppasiga 20 kishi, 20 kishidan ko'ra ko'proq odam sovrinlarga, sovg'alarga ega bo'ladi. Demak, hozir hamma sovg'ani olib keldik, bagajda yotibdi. Bu safar mashina qo'ymaydigan bo'lik, chunki mashinani borib olib kelish kerak. Kimdir bo'lsa mashinani yuborish kerak, va hokazo, va hokazo bo'lyapti. Shuning uchun kichkinaroq narsa-yu, telefon, noutbuklar, hozir hammasini ko'rsatamiz. I ko'proq narsa qildik, chunki ko'proq odam yutib olsin va mazza qilsin dedik. Endi do'stlar, sizlarda shans yanada ko'proq bo'ladi. Bemalol juda ko'p sovg'alar yutib olish imkoniyatiga egasizlar. Faqat bitta narsa, bir marta yutib olgan inson ikkinchi marta yana nimadir yutib olsa bo'lmaydi. Boshqa odam yutib olish kerak. Shuning uchun bu narsalarga e'tibor berib qo'yasizlar degan umiddaman. Shu bilan bir qatorda YouTube giveaway'imizga mana hozir start deb berdik. Hozir ko'rsatamiz, qayerga obuna bo'lish kerak, nima degan kommentariya qoldirish kerak, hammasini o'zi ko'rib bo'lasizlar. Shu bilan bir qatorda birinchi sovg'alar bilan tanishtiraylik, keyin uje nima qilishni aytamiz. Yoki nima qilishni aytib, keyin sovg'alar bilan tanishtirsak yaxshimi? Nima qilsak yaxshi? Kelinglar, birinchi aytib o'tay, nima qilishinglar. Do'stlar, Rustam Rahmonov kanalini topasizlar YouTube'dan. Kirasizlar, mana главный kanalim. 450 ming podpishchigi bor. Demak, shu kanalni tagida bizni sherlar jangi R3 Fighting Championship kanalimiz bor. Bilasizlar, hozir ko'pchilik mana shu katta bir proyektni boshlaganmiz. Sherlar jangi degan proyektni. Shu kanal bu atelni. Bu ushbu kanalda ham videolar bor. Har bitta jangni alohida video qilib qo'yib ketamiz. Demak, shu kanalga kirasizlar. Kirdinglar, mana ko'rib turibsizlar ekranlarda. Kirganingizdan keyin kanali degan joyga o'tasizlar. O'tdinglar kanali degan joyga. Shu yerda bizni sponsorlarimiz. Har bitta kanalga kirib obuna bo'lasizlar. Kirasizlar, obuna bo'lasizlar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Kirasizlar, obuna bo'lasizlar, qo'ng'iroqchani har bittasiga. Har bittasiga bosib chiqqaninglardan keyin eng oxirgi videosiga, kommentariyasiga xohlagan prizlaringizni yozasizlar. Xachu, mana shu, xachu bu, xachu telefon, xachu AirPods, xachu bu, yozasizlar, telefon raqamlaringizni yozib qo'yasizlar. Bo'ldi, sizlardan faqatgina shu talab qilinadi. O'yinimiz 3 etapda bo'ladi, do'stlar. Birinchi etapda hozir ko'rsataman, nimalar yutib olishingizga imkoniyatiga egasizlar. Ketdik. Iyo, bismillah. Demak, do'stlar, qaranglar. Hamma narsa bagajda. Qaranglar, do'stlar, qancha narsalar ko'p. 4 ta noutbuk, bambitski noutbuk, bu korpusi alyuminiy do'stlar. Bambitski mana ko'ryapsizlar, 4 ta noutbuk. 8 ta telefon. Telefon original Redmi Note 9. Chotki telefonlar. I 10 ta AirPods. Apple'niki AirPods 10 ta. Bilin. Shuncha sovg'a, bemalol yutib olishingiz mumkin. O'zingiz o'ylab ko'ringlar, shunchaki bepul rozigrish bu. Buning uchun shunagina mana ikkinchi kanalimga o'tasizlar, hozir ko'rib turibsizlar, atmetka qilingan. Rahmonov Rustam kanali tagida R3 Fighting Championship. Shuna kanalga kirasizlar, obuna bo'lasizlar birinchi. Undan keyin kichik kanalni ichiga kirgandan keyin tepasida kanali degan joy bu. Shu kanal degan joyga o'tasizlarda nechta kanal bu, hammasiga obuna bo'lib chiqasizlar. Qo'ng'iroqchani bosib chiqasizlar, eng oxirgi videosiga kommentariya yozasizlar. Xachu любой narsani, telefon, AirPods yoki noutbuk. Bilamiz, ko'pchilik yozadi, xachu noutbuk telefon raqamini yozib qo'yasizlar, lekin do'stlar, 4 ta noutbuk, 10 ta AirPods bu, 8 ta telefon bu. Buni o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. Nima xohlasanglar yozasizlar. Birinchi turga do'stlar, 2 ta telefon, 4 ta AirPods, 1 ta noutbukda o'ynaymiz birinchi turimizda. Tak do'stlardan faqatgina shu kutiladi. Hech qanaqa pul kerak emas. Sponsorlarga obuna bo'lasizlar, eng oxirgi videosini tagida kommentariya yozasizlar. Xachu AirPods, xachu telefon, xachu noutbuk. Hammalarga omadinglarni bersin. YouTube giveaway'imizga startni berdik. Gap bosinglar.